Bizda erta tongdan kayfiyatimiz juda ham yaxshi. Sababi haligini yuqorida va'da berganimizdek, studiyamiz aziz mehmoni jonli ijro tarafdori, Nihol mukofoti sohibasi Umidaxon tashrif yurganlar. Umidaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Xush bo'ling, rahmat. Kayfiyatingiz har doim yaxshi. Men Umidaxonni ko'rganimda kayfiyatim ko'tariladi, sabab kulib turadi-da har doim. Bu tabassum bejiz emas. To'g'ri. Chunki tabassum bor insonda yomonlik chiqmaydi deyshatda. Albatta. Ko'ngliki har doim bayram. Hech qachon unga kulibay deyish hojati yo'q-da. To'g'ri, o'zi ichidan shunaqa bo'ladi-da. Nima, xafa bo'lganingizda qana, kulib xafa bo'lasizmi yoki? Endi xafa bo'lganimda ham meniki uzoqqa cho'zilmaydi. Sal xafa bo'laman, xafa bo'lganman, lekin bilinadi. Unaqa jahldor xafa bo'lmayman. Endi hozirgi paytda Umidaxonning ijodlarida ozgina sustlik sezilayotgandek yoki tanaffus sezilayotgandek. Sababi bir qo'shiq chiqaryapsiz, ozgina tanaffus bo'layapti, yana qo'shiq chiqaryapsiz, yana tanaffus bo'layapti. Bu turmushga chiqqaningizga bog'liqmi, oilaviy tashvishlar? Endi har holda bir xonadonning kelinisiz, bir aziz insonning rafiqasisiz. Endi oilaning bekasisiz. Bu ham o'zini vazifalari, ya'ni kelinlik vazifalari bor. Undan tashqari ish, karyera deymiz. Yoki mablag'ga bog'liq bo'lib qoldimi hozirgi show biznes? Endi bilasizmi, meniki ko'proq oilaviy desam to'g'riroq bo'ladi. Sababi turmushga chiqdim. Turmushga chiqqanimdan keyin albatta birinchi o'rinda oila xizmat qilib, shu turmush o'rtog'imga xizmat qilib, ota-onamga, ya'ni qaynota-qaynotamga xizmatlarimni qilib va orada mana onalik baxtiga musharraf bo'ldim va uni tashvishlari bilan bo'lib ketib, orada to'g'ri bitta klip chiqardik, qo'shiq qildik. Endi uyog'iga ketma-ket, xudo xolasa, ijod namunalarimdan. Demak, Umidaxonning muxlislari tez orada yana xursand bo'lishadi, sababi ijtimoiy tarmoqlarda hozir yaqindagina premyerasi bo'lgan videoklipni, qo'shiqni tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lishyapti. Sizning ovozingiz shunaqa ovozki, ham milliy qo'shiqlarga tushadi, ham zamonaviy qo'shiqlarga tushadi. Demak, siz xohlasangiz jahon estradasidan kuylashingiz mumkin, xohlasangiz milliy maqom yoki o'sha sokin qo'shiqlarni kuylashingiz mumkin. Xohlasangiz o'zingizning xarakteringizdan kelib chiqqan holatda o'sha shaddod qo'shiqlarni. Lekin boshida aytish kerak, yo'nalishni topishda qiynaldingiz, to'g'rimi? Yo'nalish to'g'ri, qiynaldim. Sababi o'zi boshida men shu misol uchun kel yarashaylik qo'shig'imni tinglashgan ko'pchilik muxlis ana shu yo'nalishda boshida boshlamoqchi bo'lganmiz, lekin nimadir sabablarga ko'ra keyin nimagadir shu ijodimni milliy yo'nalishda boshlashga ahd qildingiz. Nimaga ahd qildingiz? Mana misol uchun o'sha kel yarashaylik qo'shig'i kompozitori bu Eldor Qayumov. Bilasizmi, boshida 2011-yildan boshlagan bo'lsam, o'sha paytda aytmoqchi bo'lganim shu kel yarashaylik stilida emas, milliy stilida. U paytda Akfa Media prodyuserlik markazida ish olib borganman. O'shanda shunaqa men bunaqa yo'nalish desam yo'q, ular milliy yo'nalish deb aytishgan. Keyin keyinchalik baribir shu harakat qilib, orada qancha kliplar bo'ldi milliy yo'nalishda, sho'x kliplar ham bo'ldi, qo'shiqlar ham bo'ldi, sokin qo'shiqlar ustozlarimizning qo'shiqlaridan bo'ldi. Va keyin oxiri shu ko'ndirdim. Endi birinchi sizni tanitgan qo'shiqni jonli ijroda tinglasak. Qaysi qo'shiqni aytasiz? Sizni birinchi tanitgan qo'shiq. Sendadur ko'zlarim, sendadur ko'nglim. Muxlislarga jonli ijroda erta tongdan. Sendadur ko'zlarim, sendadur ko'nglim. Uzoqlarga sog'inch bilan boqaman. Uzoqlarga sog'inch bilan boqaman. Na quyosh, na bahor, na gulshanda gul. Yuragimda yupatmas men sog'inarman. Sendadur ko'zlarim, sendadur ko'nglim.
uzoqlarga sog'inch bilan boqaman. Umuman qo'shiq uchun katakon rahmat. Sokin qo'shiq va bir insonni bir xayolat dunyosiga albatta xotirjamlik beradi. Ichki xotirjamlikni beradi. Endi bilasizmi, hozir qo'shiqni tingladim-u, beixtiyor ertalabki nonushtani qilmaganligim yodimga tushyapti. Ana. Endi san'atxonam yo'q, go'zalxonam yo'q. Yolg'izman. Shu sababli sizni chaqirdim. Bugun maza qilib bir yaxshi ovqat ertalabda tayyorlab berasizmi deya. Hozir sizni oshxonamizga taklif etmoqchiman. Mana hozir Umidaxon ishga berilib ketdilar. Aytishlarga qaraganda, mana shunday oshxona yumushlarini, oshxona ishlarini yoki biror bir taom tayyorlayotgan paytlarda gapira olmas ekanlar. Gapirmasangiz Umidaxon qo'shiq aytib turadigan odamingiz bormi? Bo'ladi-ku oshxonada. Orasida ovqatni ham solib qo'yadi. Nima qilyapsiz deb kirib qoladilar keyin turmush o'rtog'ingiz. Endi bu hazil. Mana hozir Sport Time sahifasini tomosha qildik-da, umuman sport bilan shug'ullanib turasizmi? Albatta, sport bilan shug'ullanib turaman. Ertalab. Har doimgidek ozgina bo'lsa ham, shu 15-20 minut badan tarbiyasi bilan albatta shug'ullanaman. Sababi baribir sog'lom turmush hayot tarzi uchun menimcha kerak deb o'ylayman. O'zingizni kayfiyatingiz ham ertalabdan yaxshi bo'lgani shu bilgan badan tarbiya mashqlarini qilsa, inson ertalabdan shu derazalarni ochib, keling, bitta hozir badan tarbiya mashqidan ko'rsatib beramiz. Qanday badan tarbiya mashqlarini qilasiz? O'shani qo'llarni yelka kengligida ochib olamiz. Yo'q, endi o'tirib turish emas. Birinchi sekin boshlash kerak. Qanday sekin? Bemalol sekin o'rnidan turish kerak. Sabab bab uxlaganingizdan keyin hammomga borish kerak, yuz qo'lni yuvish kerak. Albatta, agar va sekin mashq boshlash kerak. Shu birinchi o'rinda qo'llarni oldiga, orqaga, keyin bo'ynilarni. Tuz yig'ilmaydi o'shanda. Ko'pincha aytadi, mana shu bo'yinda yig'iladi. Ana shunga ahamiyat berish kerak. Mana o'sha bo'yinni ko'proq ishlatsa, o'sha tuz yig'ilish jarayonlari kamayadi. Kamayadi. Va albatta Uyaqqa. Demak, qarabsizki, o'sha organizm yaxshi ishlashni boshlaydi. Kayfiyati. Hozirdan kayfiyatimiz yaxshi bo'lyapti. Undan keyin o'sha qo'l yelka kenglikda o'tirib turib, ana shunaqangi mashqlarni qilsangiz va oxirida chuqur-chuqur toza havodan oynaga qarab nafas olsangiz. Ana ustozim o'rgatardilar-da, Shokir aka degan. Qo'lingni yelka kenglikdan ochib olasan-da. Ana. Havoni olasan. Aha. Shartta qo'yib yuborasan. Ana. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qarabsizki, kayfiyatlar ham a'lo, hammasi joyida. Bir viloyatni bir shevasi bilan gapirardilar-da bu inson. Jismoniy tarbiya o'qituvchisi vaqti kelganda san'at instituti ko'pchilik biladi bu insonni. Raqsga ham tushib qo'yardilar. Nimaki tadbir bo'lsa, nimaki bayram bo'lsa, Shokir akani raqssiz o'tmasdi. Menimcha hozir biz bilan o'qigan, bizdan oldin o'qigan, bizdan keyingi o'qigan talabalar buni juda ham yaxshi bilishadi. Endi bu ertalabki nonushtaga nimalar ketadi, Umidaxon? Shuni aytib o'tmadingiz hozir mana ertalabki nonushtaga bizga kerak bo'ladi. Omon-omon oshxonasining xolodilniklaridan. Xolodilniklaridan olingan. Nimadirlari topdim va asosiysi kerakli narsa bor ekan. Endi bilasiz, hammada sharoit har xil bo'ladi. Shuning uchun ertalabki nonushta hammaga yoqadiki, tez tayyorlanadigan hamda mazali bo'ladigan nonushta menimcha ko'pchiligiga yoqadi. Tez tayyor bo'lib, ham to'yimli bo'lsin. Asosiysi shu baribir ertalab tuxum deymiz, oqsil moddasi. Ertalab albatta tuxum. Men har doim yoki qaynatilgan yoki qovurilgan, chala qovurilgan yoki shu tuxum bilan birgalikda qilingan taomni albatta ertalab biz iste'mol qilamiz. Har kuni nonushta tayyorlab turasizmi? Faqat rostini aytaman. Yo'q, rostini aytaman. Har kuni nonushta tayyorlayman. Har kuni nonushta tayyor. Nonushtangizda albatta oqsil bo'ladi. Ya'ni tuxum mahsulotlari. Tuxum mahsulotlari, tvorog mahsulotlari. Ya'ni sut mahsulotlari. Sut albatta. Bularga ham muxlislarimizga ham aytib qolardim. Sababi albatta yeyish kerak. O'zi odatda sportda shunday bir qoida bor. 1 kilo vaznga kuniga 2 gramdan oqsil iste'mol qilish kerak. 1 kilo vaznga 2 gramdan oqsil iste'mol qilsangiz, 1 kilo vaznga
4 gramdan uglevod iste'mol qilish kerak. Ya'ni bular non mahsulotlari mana uglevod, bananda ham uglevod bor, shakar mahsulotlarida uglevodlar bor. Faqat uglevodlar 2 ga bo'linadi, ya'ni tez eruvchi va sekin eruvchi uglevodlar. Undan tashqari yog'lar. Yog' esa 1 kilogramga 0,10 gramdan bo'lishi shart. Yog'ni qancha kamaytirsak, shuncha yaxshi. Shuncha yaxshi bo'ladi. Zig'ir yog'iga qanaqa qaraysiz, Umidaxon? Umuman zig'ir yog'ini o'sha Qashqadaryoda, Qashqadaryoda ko'proq o'sha uncha xush ko'rmayman. Xush ko'rmaysiz. Zig'ir oshini, demak, iste'mol qilmaysiz. Bir marta iste'mol qilganman, bilmayman, menga og'irlik qilgan, lekin aytishadi, zig'ir yog'i juda ham yengil va foydali deyishadi. Endi hammaning organizmi har xildek, hammaga har xil bu narsa ta'sir qilishi mumkin. Nimagadir men qanaqadir chiqisholmagansiz. Demak, hozir bizni ertalabki nonushtamizga, Umidaxon tomonidan tayyorlanayotgan nonushtaga bizga kerak bo'ladi maxsus sosiska mahsuloti va undan tashqari 4 ta pomidor, mana bodring. Bodring maslahat berardim mana. Albatta ertalab doimo. Nafaqat ertalab, umuman shu Odatda parhezshunoslar bu, ya'ni pomidorni ham, bodringni ham 24 soat iste'mol qilsa bo'ladi deyishadi. Ya'ni 6 dan keyin ko'pincha ovqat iste'mol qilmang deb aytishadi-yu, lekin ovqat iste'mol qilsa bo'ladi. Faqatgina tez yotib olmang o'rningizga. Yurish kerak. Yurish kerak. 2 soat, kamida 2 soat o'sha iloji boricha piyoda yurish kerak. Ana shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Ya'ni siz iste'mol qilgan kaloriyalar parchalanish kerak, o'shanda yaxshi bo'ladi. Hozir bizda esa Umidaxon ertalabki nonushtani pishirishni boshlayaptilar va albatta ertalabki nonushtaga bizga tuxum kerak bo'ladi. Umidaxonni uylarda men har doim 2 ta tuxum qovurishga harakat qilardim. 8 ta tuxum qovurishar ekan. Endi hozir aytib o'tdim-ku, hamma. Yo'q, tushundim. Bu hozir. Endi qarasam, skvortkalarimiz ham bir kenggina, kattagina, chiroyligina ekan. Ha, bemalol bir 15-20 kishiga ovqat qilsangiz bo'ladi. Xo'p, endi bu taom tayyor bo'lgunga qadar sizga nima tayyorlab beray? Qahva? Ko'k choy yoki qora choy? Achchiqqina bir qora choydan damla bersiz. Ana, qora choy icha olmadim, xamir choy icha olmadim seni qo'lingda. Ishtahani ochib turamiz. Xo'p. Mana sosiska mahsuloti ham qo'shib kuylab yubordi. Sekin astalik bilan mana qizitdi yog'imiz. Mana qarang, sosiska mahsuloti xuddi bir fast food maxsus kafe restoranlarda pishirilgandek pishirilmoqda. Yoqimli hit. Hozir buni ustidan tuxum chaqamizmi? Yo'q. Bilasizmi, boshqacha qilamiz. Xuddi haligi, bilasizmi, bahordan keyin o'sha yozga o'tar o'tmas paytda yangi kartoshka chiqadi-yu, qizartirib qovurishni yaxshi ko'ramiz. Xuddi shunaqa holatda qovuryapsiz. Shunaqa qovursiz mazali bo'ladi sosiskani, mana shunaqangi qizartirib qovurishda juda ham bir mazali bo'ladi va albatta hozir pomidor nimaga? Pomidor bu yoqqa. Hozir shuni ustidan qirg'ichdan 4 ta pomidorni o'tkazamiz. Qirg'ichdan o'tkazasiz. Seni tuxumni chaqish kerak, to'g'rimi? Albatta. Umuman Umidaxonni kun tartibi qanaqa o'tadi? Kun tartibim ertalab turasiz. Ertalab bolajonim 6 dan turadilar. Ularga ovqatlarini beramiz. Shu bilan uy ishlariga qarayman. Yo'q, bo'lmasam syomkalarim bo'lsa, syomkalarga harakatimni qilaman. Ungacha farzandimga qarayman, uy ishlariga qarayman. Kir yuvish, dazmol qilish deganlardek. Orada kech mana xizmatlardan qaytsam ham harakat qilaman. Albatta, xo'jayinim juda ham yaxshi ko'radilar o'zim tayyorlagan taomlarni yeyishni. Iloji boricha vaqtliroq tezroq uyga kelib, shu taom tayyorlashga harakat qilaman. Ulgurmasangiz-chi? Ulgurmasam unda tezlik bilan buyurtma berishga harakat qilaman. Yo'q, unaqa buyurtma bizda kamdan-kam, lekin iloji boricha o'zingiz tayyorlaysiz. O'zim. Uyni ovqati va bir uyniki. Boshqacha bo'ladi. Endi to'g'risini aytamiz, hozir bizda o'z xonadonida o'tirib, ertalabki nonushtani tayyorlab yoki biror bir maslahatlarni Umidaxondan olayotgan uy bekalari hozir sizni televizor qarshisiga yaqinroq chorlaymiz. Mana tuz solindi. Umidaxon, kayfiyat qanaqa? Kayfiyat juda ham zo'r. Tong xayrli bo'lsin. Men bir narsaga e'tibor berdim. Umidaxon ham ovqat tayyorlayotgan paytda qo'shiq kuylaydigan insonlar toifasiga kirar ekanlar. Umuman har xil toifali insonlar bo'ladi. Ba'zi bir insonlar o'sha hammomga kirganda cho'milib ashula aytadigan insonlar bo'ladi. Ba'zi bir insonlar taom tayyorlayotganda qo'shiq kuylashni yaxshi ko'radigan, xirgoya qilishni yaxshi ko'radigan insonlar bo'ladi. Ba'zi bir insonlar o'sha sport bilan shug'ullangan paytida
Yani har xil toifadagi insonlar bor. Lekin siz taom tayyorlayotgan paytingizda qo'shiq hirgoya qilishni yaxshi ko'rarkansiz. Ovqatimiz mana. Mana ovqatimiz ham, mana jarkopimiz ham tayyor bo'ldi. Bilasizmi, bir taom bor, Toshkentda ko'p qilishadi, non jarkop deyishadi. O'shaniki maxsus qotirilgan nonlar bilan, qalik kartoshkalar bilan birgalikda qilinadi. Taomni mana birinchi bo'lib sizga uzataman. Rahmat, rahmat. Xo'sh. Oldin taom, badas kalom, ya'ni hozir taom iste'mol qilamiz, undan so'ng esa Umidaxon va'da berganlar bitta qo'shiq kuylab berishgan. Albatta. Voy, taom qarang, juda ham chiroyli. Ishtaha ham ochilib ketyapti. Rahmat. Hozir buni iste'mol qilmasak bo'lmaydi. Endi mazasiga baho berish kerak. Ko'p taomlar bilasizmi, o'zi ko'rinish chiroyli bo'ladi-yu, lekin mazasi unchalik bo'lmaydi. Bir xil taomlar bo'ladi-yu, mazasi zo'r bo'ladi-yu, ko'rinishi unchalik emas. Mayli, nima bo'lishidan qat'iy nazar, hozir qarasam Umidaxon taomni ishni boshlab yubordilar. Sizni oldim bilib oling, qanaqa ekan. Ha, yesam bo'ladimi? Albatta, yesangiz bo'ladi. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Tongingiz xayrli bo'lsin. Juda ham mazali. Gap bo'lishi mumkin emas. Haliga kelib qo'lingiz dard ko'rmasin dedi-ku. Rahmat kattakon. Yoqdi degan umiddaman. Mening yurtim telekanali muxlislari sizdan bir tilak kutishyapti-da. Ularga erta tongdan tilaklaringiz, niyatlaringiz, istaklaringiz bo'lsa bemalol. Tilagim shuki, eng avvalo yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Ilohim har bitta xonadonda fayz baraka hech qachon arimasin. Hamma bir-biriga mehr oqibatli bo'lsin. Kim nima niyatli qilgan bo'lsa, nima ezgu maqsadlari bo'lsa, albatta hammasi amalga oshishini va ota-onalarimizning umrlari uzoq, tan jonlari sog', baxtimizga bolalarimiz sog' bo'lib, har bitta xonadonda tinchlik, totuvlik, kulgu hech qachon arimasligini men chin dilimdan hammaga tilab qolaman. Aytganingiz kelsin, juda ham chiroyli tilaklar bo'ldi Umidaxon tomonidan. Endi meni ham niyatim shu, har birimizda faqat yaxshiliklar, yaxshiliklar, yaxshi niyat, yaxshi so'zlar, yaxshi bir amallar, yaxshi maqsadlar bo'lsa, hayotimiz ham yaxshi bo'ladi. Albatta. Tug'ilayotgan farzandlarimiz ham yaxshi bo'lib dunyoga keladi va qarangki, kelajakda yaxshilar soni ko'payadi-yu, yurtimiz yanada yashnab, yanada gullab, yanada navqiron bo'lib, yanada oldinga intilaveradi boshqa yurtlarga nisbatan. Albatta. Endi sizga kattakon rahmat tashrifi uchun. Sog' va salomat bo'ling. Oilaviy barkamonlik sizga tilaymiz. Uyingizdan qut baraka arimasin. Erta tongdan har kuni turmush o'rtog'ingizga mana shunday nonushtalarni pishirishdan hech ham charchamang. Rahmat. Haligi bilasizmi? Mahallaning eng erkak kelinlaridan bo'lib yuring deb niyat qilaman. Sababi o'sha endi baribir xonanda bo'ladimi, tikuvchi bo'ladimi, yaxshi dizayner bo'ladimi, olima bo'ladimi yoki siyosatchi bo'ladimi? Avvalambor ayol, uyning bekasi, mahallani bir farishtali insoni. Sizga kattakon rahmat yana bir bora tashrif uchun. Endi sizni va'da berganimizdek sahnaga taklif etamiz. Hozir bir chiroyli qo'shiq Nihol mukofoti sohibasi Umidaxon tomonidan yangraydi. Bu qo'shiqni tinglab raqsga tushamiz. Ketdik. Qani ketdik. Sahnada Umidaxon.